Salom bolalar, sizlar bilan men Hacker. Kanalga obuna qo'yinglar, biz esa videoni boshladik. Qani, let's go. Yaxshi, birinchi raund hozircha. Sizlarga bu o'yinni tavsiya beraman, topsanglar o'ynaveringlar. Nomi nimadir ham edi, o'shaning uchun esimda yo'q. Ur, yaxshi, yaxshi, ur, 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 ur. Qayt, qayt. Yaxshi. Nima pastdan ketdi? Mayli. Yaxshi, zo'r. Hozir bitta narsa qilamiz. Tegmadi. Palakat. Yaxshi, oyoqda o'sha. Let's go. Yerga otqiz, urib tasha, urib tasha. Yaxshi, ur. Yaxshi. Yaxshi. Bo'ldi, yutqizdi. Yutqizishi aniq edi. Chunki yaxshi, zo'r. Bo'la qol. Bo'la qol, bo'la qol. Bu ikkinchi raund. O'sha opa boshlab berdilar ikkinchi raundni ham. Qara. Salomlashdik. Endi o'yinga let's go. Ur, ur. Yaxshi, buni ham yutishimizga ishonchim komil. Tepadan SMS keldi. Uzr, xafa bo'lmaysizlar, telefonda o'ynayman men. O, yaxshi. Yaxshi. Yaxshi, yaxshi. 2000 ta bo'lishimizga yordam beringlar va obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Yaxshi, zo'r. Yaxshi, yaxshi, urushga imkoniyat berma. Chiqib ket, chiqib ket, chiqib ket. Chiqdik. Let's go. Ur, urib tasha yana. Yerga yotqiz, ur. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yutdik ikkinchi raundda ham. Bola, xayr. Bo'ldi, o'yin tugadi. Mayli.